Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun biz Toshkent shahar Olmazor tumanidagi bir xususiy maktabimiz bor ekan, shuni sotuvga qo'ydik. Albatta videolarimizni ko'rib borib, o'zingizlarga kerakli obyektlarni olasiz degan umiddamiz. Avvalambor videoga like bosib, kommentariyada ushbu inshootimizga o'zingizlarning fikrlarni qoldirasizlar. Biz maktab hududiga kirib oldik. Maktab haqida ma'lumotlarni videoning ostida, ya'ni opisaniyada to'liq ma'lumotlar bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib bemalol shu maktab haqidagi ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bu kirish eshigimiz akva alyuminiy eshiklar qo'yib qo'yilgan va kiraverishda maktabimizda, ya'ni yo'lakchamizda kafellar qoplab qo'yilgan ekan, chiroyli kafellar qilingan. Kirganimiz kattagina hol qismi, bu yerda 4 ta sinfxonani ko'ramiz. Bino oldin bog'cha hududiga tegishli bo'lgan va qayta rekonstruksiya qilib maktab, ya'ni xonalarga aylantirilgan. Bu birinchi xonamiz. Bu yerda doskalarni ko'ramiz, partalar. Xonamiz juda ham chiroyli remont qilingan, oyoq ostida linoleum qilingan, patologlarimiz esa led panel chiroqlar bilan boyitilgan. Demak, ikkinchi xonamizga kirib ko'rsatamiz. Bu ikkinchi xonamiz. Mana xonamizni chiroqlar o'chgan bo'lsa-da, yorug'lik yetarlicha. Maktab binosi xususiy mulk. Shu maktabni sotib olsangiz bo'ladi. Keyingi xonaga nazar o'tamiz, qaysi bo'lsa. Xo'p, mana bu 3-chi xona. Xonalarning razmerlari o'xshib, opisada yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Shu maktab binosi xususiy maktab uchun mo'ljallangan. Koridor bo'ylab qolgan xonalarni ko'rsatamiz. Bu tarafda ham yana bitta xonamiz bor. Xo'sh, 14 ta xona deb aytdingiz-a? Sinf xonasi. Hojatxona, oshxona joylashgan edi. Bu kuxna bolalar uchun. Stolovoy xonamiz. Tashqaridan ham kirsa bo'lar ekan-da. Bu yerda nima bor? Qayda mana farkani chiradigan xonalar bor. Ha, bu ovqat uzatiladi bu. Bu hojatxonami shunda? Ayollar hojatxonasi, mana chiroqlar yoqdik. Endi ichkariga kirib o'tirmaymiz. O'zi erkaklarniki. Endi yuqori qavatga ko'tarilamiz. Nechta bolalarga mo'ljallangan maktab? 400. 400. O'ng tarafdan aylanib, hovlini ko'rsatamiz. Yuqori sinfxonalarimiz bor. Yuqori qavatdagi birinchi sinfxonamiz. Xonalar juda ham yorug' ekan. Pajarni nimalar ham qo'yilgan ekanda signalizatsiyalar. Hammasi. Yo'q, kattagina xona edi. Yaqinda remont bo'ldimi aka? Yo'q, bitib qo'yadi. Bitib bo'lgan. Aynan, ko'chyapti. Odam bir nazar qarashib ketgan. Ha, havo almashtirib turish kerak edi. Bu yerga kompyuter uchun mo'ljallangan. Mana chiroqlarimiz. Juda ham chiroyli ranglar tanlangan. Doskalar ilib qo'yilgan. Hali bola kirib o'qimagan ekan-da? 15 ta bola o'qidi. 15 ta bola o'qidi. Mana bu yana bitta xonamiz. Avariyada xato? Ajoyib. Yo'q, bu sonda. Yaxshi, endi shamol bo'lyapti. Qulab olasak, qulanmadi. Albatta videolarimiz ostida o'z fikringizni qoldiring. Kimdir bog'cha qurmoqchi, kimdir maktab qurmoqchi,
Mana tayyor Toshkent shahri Olmazor tumanida joylashgan xususiy maktab sotilmoqda. Albatta. Tayyor maktab sotilmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Xonalar juda ham katta-katta. 500 ga yaqin bolalarda o'qish imkoniyati bor. 14-ta sinf, 10-tadan bo'lganda. Shunda ham 140 ta bola o'qisa bo'ladi. 400-500 bola o'qisa bo'ladi. Na qulof bo'ladi. Nima bor bu odamda? Sport o'qituvchisi narsalar. Ha, sport o'qituvchisi narsalar. Bular tashkil etmayapti. Demak, hozir aktiv zal bilan o'qituvchilar xonasi qolyapti-da? Bu pastda medsen xonalari. Medsen xonalari. Demak, bu yerda. Bu yerda xonasi. Bu ko'rsatdik. Maktab hududida o'zining qorovulxonasi mavjud. Sanzollardan bor-a? Juda ham ko'plik xususiy bog'cha uchun joy qidirganlar bor. Xususiy maktab uchun joy qidirganlar bor. O'shalarning iltimosiga ko'ra mana shu maktabimizni reklama qilishga qaror qildik. Albatta, o'zingizlarni qiziqishingiz bo'lsa, aynan shu maktabni sotib olsangiz bo'ladi. Narxlarini biz so'rab mana do'stlar, biz aktivni xonalarni ko'rsatamiz. Mana o'qituvchilar xonasi. Bu yerda qanaqa xona bor? Bu servis. Shu yoqpas. Kompyuter bilan bana, kamera bilan aloqa. Servis dedimi? Boshqaruv emas, kabinet. Mashinalar bostirib kiramiz biz. Bu qanaqa joy o'zi? Bu derazaga joy qo'yishdi. Andrey Fika kabinet. Qayoqda? Qanaqasi, bu yerdan o'tamiz? Qaytash. Ha, demak bitmagan, ha? Bitmay o'rnasa bo'ladi. Maktab hududi qayerda bu chekada? Ana devordan, ha? Mana mana bu. Obod mahalla dasturiga kirganda so'ramasdan biz ketdi-da. Endi ochiq qolib ketdi. Ha, egasi endi hozir to'xtatib qo'yganlar biz. So'ramasdan biz kelganmiz. Qani bu ishlar o'rganishimiz. Mana mana sanizi bor. Ko'rasan sizlar. Bu daraxtlar maktab hududiga qarayin shunda? Ha, maktabga qarayin. Mana tashqarida sanizlarimiz do'stlar. Bu devorlarni qilib berishadi. Mana bu katelni. Katelni beradimi? Mana hududni bu begona hududda ko'rib, orqadagida to'g'rimi shunda? Yo'q, mana orqasida. Mana bu yerda alohida katelni bizdan yerga. Aha. Avtonomni hammasi. Ha, alohida nima qilingan. Mana katel xonamiz. Zo'r ishlar. Tushib-tushib hammasi bo'lgan. Og'izmon ishlari bor ekanda, baribir. Kelishib oladi. Bu yerda ham katta emasmi? Yo'q, emas. Shuni ko'rsataylik. Mana daraxtlari ham bor ekan, salqingina. Hozirgina uborga talab qiladi, albatta. Sekin-sekin baraka bo'ladi. Bu tashqari sanzili. Eski sanzili. Bu hali maktabni kuxlaning eshigi. Bu zaga to'piqlaringiz. Ovqat tayyorlanadigan joylar. Ha, elektrdan ochib qo'yilgan kerak, tayyor qilib. Tayyor. Bu nima bu? Umoyka. Ha, idish olma degan joyimiz. Ha, alohida. Nimalar qo'yilmagan ekanda? Hamma narsa tayyor bo'lmagan. Qo'yilmagan faqat. Gaz plitalarimiz bor. Hamma tomonda eshigi bor ekan, qo'rtishiklar bor ekan-a? Demak, xod qo'yilgan. Xudo xolasa. Mana alohida shift o'tib keldi. Ha, shiftlarimiz bor. Ha, tashqaridagi bino kimga tegishli? Maktabga tegishli. Maktabga-ku yo'q. Shu bino, bu stasiya
Hoş. Hamsi tayyor-ku, uni shuni remont qilib qo'ysa bo'ldi. Bu sport maydonimi? Vaqtinchalik. Vaqtinchalik. Kelajakda? Kelajakda mana qursa bo'ladi. Ha, bu yoqni olib tashlab. Joyi bor. Endi bular ichkarisini ko'ra olamiz. Hozir shkatulka qilib chiroyli bo'yab qo'ysa, polvar bo'larga. Mana do'stlar, bu yerda 4 ta shunaqa xona bor ekan. Chegaramiz ko'rib turibsizlar, mana shu devor chegara. Aylanasiz, bu tarafdagi devorlarni buzib tashlashdi. Yo, kelishib, endi to'g'rilab berishadi, lekin o'zingizlar o'sha devorni chiroyli qilib o'rab olasizlar. Bu qanaqa xona edi? Ha, bu yerdan ham chiqish bor ekan, demak. Hamma tomondan avval ishlatib turgan bizga qo'yamiz. Shuna. Bu yerda bardi qo'ymoqchi bo'lgan ekanda. Qop ketaylik. Ha, katta. Yo'l katta ko'rdik. Bu avtomat katta. Elektr qo'yib nima qilmagan ekan chiroqlar? Ya, chiroq. Ikkita katta nima bor ekanda? Birinchi katta bor, ikkinchi katta bor. Mana bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan obyektni ko'rsatdik. Hammaga rahmat do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi ekran oldi ko'rishuncha xayr. Aktivni zalimiz qolib ketdi do'stlar. Mana bu yerda qo'l ushi rakini qo'yib qo'yilgan. Mana qotadigan aktivni zalimiz. Manzil o'rnida olib qo'yilgan to'shab chiroyli qilib berishadi. Alüminyum batareyle o'rnatib qo'yilgan. Mana aktiv zal. Balandligi 280. Oldiga 8 metr tashkil etilgan xona.